Assalomu alaykum. Nimaga ko'pgina chips kompaniyalarining nomlari S harfi bilan tugaydi? Dunyodagi mashhur 90% chips ishlab chiqaruvchi kompaniyalarning nomlari S harfi bilan tugaydi. Masalan, Doritos, Ruffles, Lay's, Pringles, Patos, Cheetos. Nima uchun desangiz, S harfi ochlik hissini keltirib chiqarar ekan. Ha, aytgancha, chipsni o'ylab topgan inson George Crumb 92 yoshida olamdan o'tgan va u chipslarni iste'mol qilishni yoqtirmagan. Demak, chips iste'moli me'yori haqida o'ylab ko'rish kerak.